Chidolmayman ortdan pichoq sancharlarga. Ko'ksim to'la zahri qotil xanjarlarga. Dil kishanband nomus degan zanjirlarga. Dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Chidolmayman akalarda or bo'lmasa, bokiralar nikoh bilan yor bo'lmasa, bundaylarga jazo nahot dor bo'lmasa. Bu dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Kuzataman oxir yo'q bardosh bilan, rizq bo'lishsa ayol qarang kundosh bilan. Chidolmayman dod solaman ko'z yosh bilan. Dunyo ishin ko'rib ato bo'ldim dada. Chidolmayman soch yulishib dodlar solsa, er berpavo yana pinhon ko'ngil olsa, opa qolib singlisiga og'iz solsa. Dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Chidolmayman o'g'il ursa otasini, qon yig'latib poyi jannat onasini. Oq padarsan desa ota bolasini, dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Chidolmayman hijob kiyib qilsa zino, atir sepib qo'llariga qo'ysa xino. Topar ekan bu hayotdan nima ma'no? Dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Chidolmayman erkak degan rashq bilmasa, nomi erkak erkaklardek yasholmasa, o'z ayolin nomahramdan rashq qilmasa. Dayuslarni ko'rib ado bo'ldim dada. Savdogar tarozidan urib tursa, ko'zlariga qarab yana kulib tursa. Chidolmayman, chidolmayman, Xudo buni ko'rib tursa. Dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Chidolmayman homilalar parchalansa, go'dak qoni to'rt tomonga sachraganda, oq libosi Azroillar pul sanasa, tirikman-u olovlarda kuydim, tirikman-u olovlarda kuydim dada. O'zbek qizi TikToklarda batil qilsa, bir haromxo'r dayus unga shartlar bersa, yana qancha shaytonvachcha kulib tursa, bu kunlarni ko'rib ado bo'ldim dada. Eri turib nomahramni o'ynash bilsa, lichkalarda oh-voh qilib kayf qilsa, uyalmasdan onaman deb kulib yursa, dunyo ishini ko'rib ado bo'ldim dada. Bu qizlarni ayting qanday suyolaman, na opam na singlim bular deyolaman. O'zbek degan nomimdan ham uyalaman. O'zbeklarga nima bo'ldi ayting dada. Odamlarga oxirati kerakmasmi? Bu hammasi qiyomatdan darakmasmi? Chidolmagan ko'ksimdagi yurakmasmi? Dunyo ishin ko'rib ado bo'ldim dada. Odamlarga nima bo'ldi ayting dada.